Aziz yurtdoshlar, agar malol kelmasa, siz ham ikki og'iz fikringizni shu kommentariyada yozib qoldiring. Sizlarning fikringiz biz uchun muhim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, barchalar salomatmisizlar? Kanalimizda yangi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Ishlarimizning sifati yoqsa, bir donagina like tugmachasini bosib, kommentariyada o'zinglarni fikringlarni qoldiringlar. Qadrdonlar, bu ishimizni Andijon viloyati Jalaquduqda yakuniga yetkazib berganmiz, do'stlar. Bu joyga foydalangan ranglarimiz oq rangi, мокрый rang hamda tillo ranglardan foydalandik. Bu mana bu koridorchasini ham tunuka fondan qilib berdik. Qadrdonlar, aylanasiga shapkamiz 13 million 500 ming so'mga tarnovlari bilan usta haqqi tunuka fonlari lesalarigacha qilib berildi. Sizlarga ham mana shunday tunuka fon xizmatlari kerak bo'lsa, ekranda turgan raqamlar orqali bemalol biz bilan bog'lansanglar bo'ladi. Sizlarni ham uylarga mana shunday ajoyib ko'rinishda tunuka fonlarni qilib beramiz. Do'stlar, xizmatlarimiz hozircha vodiy bo'ylab. Agar siz vodiydan bo'lsangiz, bemalol biz bilan bog'lansanglar bo'ladi. Do'stlar, ekranda turgan raqamlarimizda Telegramlar, WhatsApplar ishlab turibdi. Bemalol, do'stlar, biz bilan bog'lansanglar bo'ladi.